Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maşallah. Tebarekallah. La ilahe illallah. Maşallah. Tebarekallah. Bizde hava issık. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amma ba'd. Hürmetli Müslümanlar, Allah subhanahu ve teala sizden razı olsun. Amin ya Rabbil alemin. Bugünkü bizde mavzuyumuz dolarsap mavzulardan biladi ve ciddi mavzulardan inşallah bu zakat doğrusu. Elhamdülillahi Rabbil alemin İslam erkanlarından bu üçüncü rükunları bu zakat verişlik. Bir İslam dininde 5 rükun var. Birincisi şehadet keltirişlik ve ikincisi Müslüman kişi Allah subhanahu ve teala'ya 5 vakit namaz okuşlik ve üçüncü rükunu zakat verişlik agar kadir bilseniz şartları bilse ve dördüncüsü bir yılda bir ay Ramazan ayı keladi, Ramazan ayıda bir ay Allah için roza tutuşlik ve beşincisi agar kudretiniz yetse Allah Taala'nın beytini kast kılışlik, hac kılışlik. Elhamdülillah. Anide hürmetli brodarım sizlerge bugün zakat doğrusu kısaca düşündürüp veremem. Bu ciddi mesele, eğer yaxşılab eşitseniz, düşünseniz, elbette bunun sizge faydası var. Ve bu mavzunu baxil, boylarga yetkazdiringler, o işler eşitip koysun. Onda başladık. Bismillah, ala barakatillah. Zakat, İslam rükunlardan üçüncü rükunu. Bunun ilk de büyük şartı var. Eğer şu ilk de şartı sizde buldu mu, sizde pul çıkarışlık farz buladı, vacib buladı. Eğer şunu ilk de şartı sizde bulmadı mı, siz zakat çıkarmayız ve günahkar bulmayız. Yani şimdi kandı, birinci şartı. Sizde pulingiz 85 gram miktar tilloga yakın buldu mu, sizga zakot chiqarishlik farz bo'ladi. Agar pulingiz 80 gramga miqdoriga nisobiga pulingiz bormi, sizga zakot chiqarishlik farz bo'lmaydi. Ikkinchi shart qaysi? Ana shu yiqqan pulingiz 1 yil bo'lishi kerak muddati. 1 yil muddatiga to'lishi kerak. Uni shunda siz zakot berasiz. Qanday? 2020 yil Ramazon oyida siz pul yig'ishni boshlaysiz. 2021 yil Ramazon oyi bo'ldi. 1 yilda sizda o'sha pul yig'ildi. Kimlar uylanaman deb pul yig'ishadi? Kimlar hajga boraman deb, kimlar umraga kelaman deydi, kimlar uy olaman deydi, kimlar moshin tijorat qilaman deb pul yig'ishadi. Agar subhanalloh bir yilga yetmasdan mana shu pullarni ishlatib yubordingizmi, sizga zakot berishlik farz bo'lmaydi. Agar bir yildan oshib ketdimi, pulini berishingiz kerak. Mana bu kishilarga zakot berishlik farz bo'ladi. Ana endi masalalarga tushuntirib beramanki, zakot berishda qanday beriladi. Agar siz yiqqan pulingiz 85 gram miqdor tilloga nisobiga yetgan bo'lsa, mana shunga qancha pul zakot beriladi. Odamlarning million pullari bor. 100 ming dollarlab, 200 ming dollarlab, 10 ming, 20 ming dollar pullari bor, lekin zakot chiqarmaydi. Hozir men sizga qanday zakot chiqarishni o'rgataman. Agar sizning pulingiz 85 gram miqdoriga pulingiz yig'ildimi, ana shundan zakot chiqarasiz. Hozir men sizga 100 ming dollarni, 200 ming dollardan qancha zakot chiqarishni aytmayman, uni odamni o'zi hisoblab chiqarib beradi. Hozir men sizga faqat 85 gram tilloga miqdorga yig'ilgan pulingizni o'shandan qancha zakot berishingiz sizga tushuntiraman. Tojikistonda, O'zbekistonda, Qirg'izistonda, Saudiya Arabistonida, Dubayda, Turkiyada, Rossiyada tillolarning narxi hamma joyda har xil. Yevropa bilan Saudiya Arabistonida
gramlar bir xil ekan. Bir xil. Lekin siz O'zbekistonliksiz, Tojikistonliksiz, Qirg'izistonlik, Qozog'istonlik o'shanda hisoblaysiz. Borib bilishingiz kerak. Bozorga borishi shart emas. Internetdan yozsangiz hammasi chiqadi. Ana endi qarang, men 85 gram tilloni misol keltiryapman. Men aniq narxini bilmayman. Agar 85 gram tilloni men 5000 dollarga hisobladim. Misola 85 gram tilloni 5000 dollarni 40 ga bo'lamiz. 40 ga bo'linadi. Odamlar 10 kilo, 1 kilo tilloni ham 40 ga bo'ladi, o'shandan chiqqan foydasini emas, zakotini beradi. 5000 dollarni 40 ga bo'ldik, 125 dollar zakotini berasiz. 10000 dollarni hisobladik. Bu misol. 10000 ni ham 40 ga bo'lasiz, bundan 250 dollar berasiz. 39% o'zingizniki bo'ladi. 1% ni zakot qilib chiqarib berasiz. Yana tushuntiraman sizlarga. Odamlarda 1 kilo tillosi bor, 2 kilo yig'ib qo'ygan tillo pullari bor, shunaqa bo'lib qolgan. Odamlar uy olaman degan, hajga boraman degan ana shuni hisoblaysiz. 10 ming dollarmi bu? 30 ming dollarmi? 40 ming dollarmi? 8 ming dollarmi? Qancha pul bo'lsa ham 40 ga bo'lasiz. Shundan 1%ni foydasini siz zakotini chiqarib berasiz. Ana shunday beriladi. Agar sizda mana shuni imkoniyati bo'lmasa, ikkita sharti bo'lmadimi sizda, sizga zakot berishlik farz emas. Ana shunday hurmatli musulmon birodarlar, o'shaning uchun hozir ko'p odamlarda pullari bor. Beringlar. Voy xotin, opke kalkulyatorda sandiqni ochib, seflarni ochib hisoblaylar, beringlar. Hattoki odamlar 10 yillab pullari yiqqan, 20 yillab hamma yilkini berasiz. Biz adashib, biz bu yil bilibmiz, biz shuncha pul yildan beri pulni yig'ib keldik, biz faqat shu yilkini beramiz demanglar. Har yil 10 yil bermadingizmi? 10 yildan pul yig'ib kelganmisiz, 10 yilkini berasiz. 5 yil yig'ib keldingizmi? 5 yilkini berasiz. Bu yil odamlar hajga bormadi. O'shani hisoblang, o'shundan ham zakot chiqarib bering. Alhamdulillah. Zakot ana shunday beriladi. Bizda Tojikistonda boy odamlar bor. Baxil, baxil. Bizda regarda uzun purushlar bor. Farg'onachilar, prezidentlar, dunyodagi millioner odamlar uylariga kelishadi. Uzumda maqtanishga birinchi o'rinda turadi. Mahmadonalikka birinchi o'rinda turadi. Zakot berishmaydi. Zakotni 200 ming dollar, 300 ming dollar, millionlab pullari bor, kamgina pulni berib qo'yadi. Mana biz zakot berdik deb minnat ham qilib qo'yishadi. U zakotga kirmaydi, u ehson bergan bo'lasizlar. Inson zakotni Allohdan qo'rqib berish kerak. Agar biz shariat, Qur'on va sunnatga muvofiq zakotni berdikmi, Alloh taolo yana ham fayzu baraka beradi. Baxilga o'xshab, uy qursak, mashin olsak, pullarni yig'sak, Qur'on va sunnatga muvofiq zakotni bermadingmi, Alloh taolo fayzu baraka bermaydi. Bunga ashaddiy gunoh bo'ladi va ashaddiy azoblar bo'ladi. O'shaning uchun hurmatli musulmon birodarlar, yetkazdiringlar mana shu baxil boylarga. Biz 4 ta mavzu qildik. Uy yig'ilmadi. Uyni puli yig'ilmadi. Men bu mavzu bilan menga o'sha pulni beringlar deganim yo'q. Zakotni puli kimga beriladi? Yetimlarga, bevazanlarga, talaba ilmlarga, qaysi musulma yo musulmon birodarimiz pulga muhtojmi? Operatsiya qildirmoqchi, o'shalarga pul yetmayapti, o'shalarga beringlar. Agar ortib qolsa, mana shu ko'chada qolgan musulmon birodarlarimiz bor, o'shalarga beringlar dedim. Regarda shunaqa boylar bor, Tojikistonda shunaqa boylar borki,
bitta zakotni puligami ikki xonali uy olib bersa bo'ladi. Shunaqa odamlarni ko'rganman, zakotni puliga uy olib berganlar bor. Hozirgilar undaqa emas. Dunyo, dunyo, dunyo. Muncha pulni odamlar go'riga olib ketadimi? Yana bitta gapni aytib o'taman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, kambag'allar boylardan 50 ming yil oldin jannatga kiradi. Biz va men taqdirga tan berganman. Alhamdulillah men kambag'alman va mana shu uyga muhtoj birodarim ham kambag'al, Allohda taqdirga tan berib kelgan. Agar uyda puli yig'ilmadimi, taqdirga tan berdik biz. Alhamdulillah ishlaymiz, ishlab oberamiz inshaalloh. Lekin biz faxrlanamiz kambag'al deb. İnşallah mana şu baxil boylardan biz oldin cennetke kiramiz inşallah. Allah subhanahu wa ta'ala musafir yurtta yurgan musulmon birodarlarimni o'zi asrasin yomon to'qmatdan, yomon balodan subhanalloh va dard to'shagida yotgan muslima onalarimizni dardiga shifo bersin. Va Italiyada bir onaxonimiz bor ekan, Sabohat xola. Alloh taolo u kishini ham dardiga shifo bersin. Amin ya robbil alamin. Alloh taolo yana yilga bizni yana shunday kunlarga yetkazsin va Alloh subhanahu va taolo sizlarni baytiga chaqirsin. Amin ya robbil alamin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos musulmon birodarlarimga assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.